Assalomu alaykum, Dr. Green akademiyasining ingliz tili darslari to'plamiga xush kelibsiz. 4-chi darsimizni boshlaymiz. Bugun biz sizlar bilan to be fe'li ishtirok etgan so'roq gaplarni o'rganamiz. Darsimizni boshlashdan oldin o'tgan darsda berilgan uy vazifalarini tekshirib olamiz. O'tgan darsda men sizlarga 12 ta gap bergan edim o'zbek tilida, sizlar ularni ingliz tiliga tarjima qilishingiz kerak edi. Hozir shu gaplarni ingliz tilidagi tarjimasini o'qib beraman. Sizlar o'zingizlarni tekshirib olishingiz uchun. Demak, boshladik. Biz katta oila emasmiz. We are not a big family. We are not a big family. Ular do'st emasdilar. They were not friends. They were not friends. Kelajakda u talaba bo'lmaydi. He will not be a student in the future. He will not be a student in the future. Kecha men uyda emasdim. Yesterday I was not at home. Yoki I was not at home yesterday. Siz yaxshi shifokor emassiz. You are not a good doctor. You are not a good doctor. U chiroyli qush emasdi. It was not a beautiful bird. It was not a beautiful bird. Biz boy bo'lmaymiz. We will not be rich. We will not be rich. Ular baxtli emasdilar. They were not happy. They were not happy. Bu kitob qiziqarli emas. This book is not interesting. This book is not interesting. Mashina qimmat emasdi. The car was not expensive. The car was not expensive. Sizlar haq emasdinglar. You were not right. You were not right. Ertaga men ishda bo'lmayman. Tomorrow I will not be at work. Yoki I will not be at work tomorrow. Mana uy ishini ham qaytarib oldik. Endi ingliz tilida tez-tez uchraydigan so'roq so'zlarini o'rganib olamiz. So'roq so'zlar. Kim? Who? Who? Nima? What? What? Qachon? When? When? Qanday qilib? How? How? Qayerda? Where? Where? Nima uchun? Why? Why? Soat nechida? At what time? At what time? Qaysi biri? Which? Which? Qancha? How much? How much? Nechta? How many? How many? Mana so'roq so'zlarini ham o'rganib oldik. Endi mavzuni boshlasak ham bo'ladi. Demak, bugun to be fe'lini hozirgi zamon savol shakllarini ko'rib chiqamiz. Avval gapimizning tuzilishini o'rganib olaylik. So'roq gaplarda birinchi bo'lib gapda to be keladi. Oddiy darak gaplarda egadan boshlanardi, keyin to be kelardi. Endi ular o'rin almashadi. Savol berganimizda to be egadan oldinga chiqadi. Demak, gapimizda birinchi to be keladi, keyin gapni egasi, keyin gapni to'ldiruvchi gaplar va oxirida vaqtini aniqlovchi gaplar kelar ekan. Olmoshlarimizdan qaytarib olamiz. I am, he is, she is, it is. We are, you are, they are. Endi bu gaplarni savol
so'roq gaplarga aylantirish uchun to be ni oldinga chiqaramiz. Shunda am I, is he, is she, is it, are we, are you, are they deb gapimizni boshlanadi. Birinchi olmoshimizdagi misol ko'ramiz. Am I? Men talabamanmi? Am I a student? Am I a student? Ikkinchi olmoshimizdagi misol. U talabami? O'g'il bolaga bo'lsa, is he a student? Is he a student? U talabami qiz bolaga bo'lsa, is she a student? Is she a student? U talabami deb insonlardan tashqari barcha narsalarga nisbatan aytilsa, is it a student? Is it a student? Biz talabamizmi? Are we students? Are we students? Sizlar talabamisizlar? Yoki talabalarmisiz? Are you students? Are you students? Ular talabalarmi? Are they students? Are they students? Ko'rib turganingizdek, to be egadan oldinga chiqyapti va gapimiz so'roq gapga aylanyapti. Endi bu qoidani mustahkamlash uchun bir necha misollar ko'rib chiqamiz. Birinchi misolimiz: men ishdamanmi? Gapimiz so'roq gap bo'lgani uchun birinchi to be dan boshlanadi. Men so'zi I bo'ladi. I so'ziga to be ni am shakli ishlatiladi. Demak, gapimiz am to be shaklidan boshlanadi. Am. Keyin gapni egasi keladi. Bizani olmoshimiz I. Am I. İşte at work. Am I at work? Men ishdamanmi? Keyingi gapimizni siz bandmisiz? Siz you bo'ladi ingliz tilida, you so'ziga to be ni are shakli ishlatiladi. Demak, gapimiz are bilan boshlanadi. Are you band? Busy. Are you busy? Siz bandmisiz? Are you busy? Keyingi misolimiz: u sizning opangizmi? U qiz bolaga she bo'ladi. She so'ziga to be ni is shakli ishlatiladi. Demak, gapimiz is dan boshlanadi. Is she sizning opangiz? Your sister. Is she your sister? U sizning opangizmi? Keyingi gapimiz: u arzon mashinami? Mashina so'ziga to be ni is shakli ishlatiladi. Chunki mashinaga biz u deymiz, it is savol bo'lganda is it. Is it arzon mashina? A cheap car. Is it a cheap car? Keyingisi: u kuchli bolami? U o'g'il bolaga he bo'yapti va he so'ziga ham is shakli ishlatilyapti. Demak, gapimiz is dan boshlanadi. Is he? Is he kuchli bola? Strong boy. Is he a strong boy? Is he a strong boy? U kuchli bolami? Keyingisi: biz birgamizmi? Demak, biz so'zi we ingliz tilida va we so'ziga to be ni are shakli ishlatiladi. Are we savol bo'lgani uchun are we bo'ldi. Birga, together. Are we together? Are we together? Biz birgamizmi? Keyingi gapimiz: sizlar hozir qayerdasizlar? Bu gapimizda e'tibor bergan bo'lsangiz, so'roq so'zimiz ishtirok etyapti. Qayerda so'zi. Ingliz tilida so'roq so'zlari har doim gapni boshida birinchi bo'lib keladi. Demak, birinchi qayerda deymiz. Where. Keyin sizlar you bo'lsa, you ga to be ni are shakli ishlatiladi. Demak, where dan keyin are keladi. Where are you? Where are you? Sizlar qayerdasizlar?
va vaqtini ko'rsatamiz. Hozir, now. Where are you now? Sizlar hozir qayerdasizlar? Keyin gapimizni kim ular yoki ular kim? Demak, bu yerda ham so'roq so'zimiz ishlatilyapti. Kim so'zi? Kim so'zi ingliz tilida who esingizda bo'lsa, who bo'ladi. Ular they, theyga to be ni are shakli ishlatiladi. Who are they? Who are they? Ular kim? Yoki kim ular? Who are they? Mana to be ni hozirgi zamon savol shakllariga misollar ko'rib chiqdik. Endi sizlar bilan to be fe'lini o'tgan zamondagi savol shakllarini o'rganamiz. Birinchi bo'lib gapimizning tuzilishini ko'rib chiqamiz. O'tgan zamonda ham to be egadan oldinga chiqyapti. Faqatgina o'tgan zamon bo'lgani uchun to be ni o'tgan zamon shakllari ishlatilyapti. To be ni o'tgan zamon shakllari was yoki were edi. Demak, birinchi was yoki were qo'yamiz. Keyin egani ishlatamiz. Keyin gapimizni to'ldirib, vaqtini aniqlab qo'yamiz. Demak, o'tgan zamonda olmoshlardan keyin to be ishlatilardi. Bu oddiy darak gapladi. Endi savolga aylantirish uchun to be ni oldinga chiqaramiz. Demak, was I. Masalan, men talaba edimmi? Was I a student? Men talaba edimmi? Was I a student? Was he? U talaba edimmi? Was he a student? Was he a student? Was she? U talaba edimmi? Qiz bolaga bo'lsa, was she a student? Was she a student? Was it? U talaba edimmi deb biron bir jonivorga aytsa, was it a student? Was it a student? Were we? Biz talaba edikmi? Bo'lsa, were we students? Were we students? Were you? Sizlar talaba edingizmi? Were you students? Were you students? Were they? Ular talaba edilarmi? Were they students? Were they students? Yana bir marta eslab olamiz, o'tgan zamonda birlikdagi so'zlarga was ishlatilardi, to be-niki va ko'plikdagi so'zlarga were ishlatilardi. Va savol shaklida was, were gapi oldiga chiqyapti. Mavzuyimizni mustahkamlab olish uchun bir nechta misollar ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi gapimiz men kecha ishda edimmi? Men kecha ishda edimmi? Demak, gapimizda men bo'lgani uchun to be ni was shakli bilan boshlanadi. Was, was I. Was I ishda? At work yesterday. Ishda kecha. Was I at work yesterday? Men kecha ishda edimmi? Keyingisi, siz kecha yaxshi edingizmi? Demak, siz ingliz tilida you bo'ladi. You ga were shakli ishlatiladi to be ni va to be birinchi bo'lib yoziladi. Were. Were you? Were you? Yaxshi kecha. Good yesterday. Vaqtini e'tibor bergan bo'lsangiz, shu gapni tuzilish qoidalariga ko'ra gapimizni vaqtini oxirida ko'rsatamiz. Yesterday oxirida kelyapti. Were you good yesterday? Siz kecha yaxshi edingizmi? Keyin gapimiz, u sizning opangiz edimi? U sizning opangiz edimi? U qiz bolaga she va she so'ziga ingliz tilida o'tgan zamonda was shakli ishlatiladi to be ni. Was she? Was she sizning opangiz? Was she your sister? U sizning opangiz edimi? Was she your sister?
U arzon mashina edimi? U mashinaga nisbatan it. It so'ziga ham was shakli ishlatiladi. Was it? Was it arzon mashina? A cheap car. Was it a cheap car? U arzon mashina edimi? U kuchli bola edimi? U o'g'il bolaga he va he so'ziga ham was shakli ishlatiladi. Was he kuchli bola? A strong boy. Was he a strong boy? Was he a strong boy? Keyingi gapimizda biz kecha birga edikmi? Demak, biz we so'ziga to be in where shakli ishlatiladi ko'pli bo'lgani uchun where we birga kecha together yesterday. Were we together yesterday? Biz kecha birga edikmi? Were we together yesterday? Keyingi gapimizda sizlar kecha qayerda edinglar? Demak, bu yerda so'roq so'zimizni ishtirok etyapti. Shuning uchun birinchi so'roq so'zimizni qayerdan yozamiz? Where. Sizlar you so'ziga to be ni where shakli ishlatiladi. Where were you? Qayerda edinglar? Sizlar qayerda edinglar? Kecha bo'lsa yesterday bo'ladi. Where were you yesterday? Sizlar kecha qayerda edinglar? Where were you yesterday? Qayerda bilan to be ni where shaklini talaffuzini farqi, qayerda deganimizda where are oxirida a tovushini ishtirok ettiramiz va to be ni o'tgan shaklini talaffuz qilganimizda ikkita e where ishtirok etadi. Shunda where were you yesterday? Ular kim edi? Kim so'roq so'zi ishtirok etyapti. Who. Ular they bo'lsa they ga where ishtirok etadi. Who were they? Who were they? Ular kim edi? Mana to be fe'lini o'tgan zamon savol shakllariga ham misollar ko'rib chiqdik. Endi to be fe'lini kelasi zamon savol shakllarini o'rganamiz. Demak, birinchi gapimizni tuzilishini ko'rib chiqamiz. Kelasi zamonda eganing oldiga to be emas, will kelasi zamon qo'shimchasi will chiqar ekan, to be joyida qoladi. Demak, birinchi will bo'ladi, keyin gap egasi, keyin to be, keyin gapni to'ldiruvchi gaplar va oxirida gapni vaqtini aniqlovchi gaplar kelar ekan. Demak, olmoshlarimizni qaytarib olamiz. I, he, she, it, we, you, they. Endi bularga oddiy dara gaplarda will be qo'yilardi. I will be, men bo'laman. Endi shuni savolga aylantirish uchun will oldinga chiqyapti. Will I be? Will he be? Will she be? Va hokazo. Demak, misollar ko'rib chiqamiz, tushunarliroq bo'lishi uchun. Men talaba bo'lamanmi? Will I be a student? Will I be a student? Men talaba bo'lamanmi? U talaba bo'ladimi? O'g'il bolaga bo'lsa will he be a student? Will he be a student? U talaba bo'ladimi? U talaba bo'ladimi? Qiz bolaga bo'lsa will she be a student? Will she be a student? U talaba bo'ladimi? Insonlardan tashqari barcha narsalar, masalan, jonivorlarga bo'lsa will it be a student? Will it be a student? Keyingi misolimiz biz talaba bo'lamizmi? Will we be students? Biz talaba bo'lamizmi? Sizlar talaba bo'lasizlarmi? Will you be students? Will you be students?
Ular talaba bo'ladilarmi? Will they be students? Will they be students? Mana to be fe'lini kelasi zamonda ishlatilishini o'rganib oldik. Endi bu qoidalarni mustahkamlash uchun misollarni ko'rib chiqamiz. Birinchi misol: Men ertaga ishda bo'lamanmi? Demak, gapimizda kelasi zamon so'roq gap bo'lgani uchun birinchi bo'lib will so'zidan boshlanadi. Will kelasi zamon qo'shimchasi. Keyin gapni egasi keladi. Men, I, will I. Keyin to be fe'lini be shakli har doim keladi. Be. Be. Will I be? İşte ertaga. At work tomorrow. Will I be at work tomorrow? Men ishda bo'lamanmi ertaga? Men ertaga ishda bo'lamanmi? Keyin gapimiz siz ertaga yaxshi bo'lasizmi? Demak, yana will dan boshlaymiz gapimizni. Will siz you bo'lasiz. Be will you be? Siz bo'lasizmi? Yaxshi ertaga. Good tomorrow. Will you be good tomorrow? Keyingi gapimiz u kelajakda shifokor bo'ladimi? Demak, gapimiz har doim will dan boshlanadi. Will u qiz bolaga bo'lsa she will she bo'ladi. Be will she be u bo'ladimi? Shifokor kelajakda. A doctor in the future. Will she be a doctor in the future? Keyin gapimiz u ertaga qayerda bo'ladi. Demak, bu yerda qayerda so'roq so'zimiz ishlatilyapti. Demak, birinchi so'roq so'zimizni yozamiz. Qayerda? Where. Keyin savol gap bo'lgani uchun kelasi zamonda will keladi. Where will u insonlardan tashqari barcha narsalarga bo'lsa it where will it bo'ladi. Be where will it be? U qayerda bo'ladi? Ertaga tomorrow. Where will it be tomorrow? U ertaga qayerda bo'ladi? Keyingi gapimiz u kuchli bola bo'ladimi? Demak, gapimiz will dan boshlanadi har doimgidek. Will u o'g'il bolaga he bo'ladi. Be will he be u bo'ladimi? Kuchli bola. A strong boy. Will he be a strong boy? U kuchli bola bo'ladimi? Keyingi gapimiz biz ertaga birga bo'lamizmi? Demak, will biz we bo'lamiz. Be will we be biz bo'lamizmi? Birga ertaga together tomorrow. Will we be together tomorrow? Biz ertaga birga bo'lamizmi? Keyingisi, sizlar ertaga qayerda bo'lasizlar? Qayerda so'roq so'zimizda where birinchi keladi, undan keyin will keladi. Where will sizlar you bo'lasizlar? Be where will you be? Sizlar qayerda bo'lasizlar? Ertaga bo'lsa tomorrow. Demak, where will you be tomorrow? Where will you be tomorrow? Sizlar ertaga qayerda bo'lasizlar? Va oxirgi gapimiz ular kelajakda kim bo'ladilar? Demak, kim so'roq so'zimizni ishlatyapti. Who. Who dan keyin will keladi kelasi zamon savol bo'lgani uchun. Who will ular? They bo'ladilar. Be. Who will they be? Ular kim bo'ladilar? Kelajakda. In the future. Demak, who will they be in the future? Ular kelajakda kim bo'ladilar? Mana to be fe'lini kelasi zamon savol shakllarini ham o'rganib oldik. Endi mansilaga uy ishi beraman. Uy ishiga mansilaga o'zbek tilida 12 ta gap beraman. Har doimgidek sizlar shu gaplarni ingliz tiliga tarjima qilasizlar. Keyingi darsimizda dars boshlashdan oldin men bu gaplarni o'zim tarjima qilib beraman va sizlar o'zingizni tekshirib olasizlar. Birinchi gapimiz biz katta oila bo'lamizmi?
Ular do'st bo'ladilarmi? Kelajakda u talaba bo'ladimi? Kecha men uyda edimmi? Siz yaxshi shifokormisiz? U chiroyli qush edimi? Biz boy bo'lamizmi? Ular baxtli edilarmi? Bu kitob qiziqarlimi? Mashina qimmat edimi? Sizlar haq edinglarmi? Va oxirgi gapimiz, ertaga men ishda bo'lamanmi? Mana shu bilan bugungi darsimiz ham tugadi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Sizlarga yoqdi degan umiddaman. Agar fikr va mulohazalar, takliflaringiz bo'lsa, videoni pastida yozib qoldirishingiz mumkin. Iloji boricha hamma savolingizga javob berishga. Mana shu bilan bugungi darsimiz ham tugadi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Sizlarga yoqdi degan umiddaman. Keyingi darslardan xabardor bo'lib turish uchun kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Xayr, sog' salomat bo'linglar. Ko'rishguncha.